Alla. Asta asta. Прямо mana bu yoqqa uramiz. Sal qattiqroq ur. Nima qilyapsan? Chust qilayotgan ishlasin. Ana shunday. Ha, to'g'ri uryapti. Bo'ldi, chiqdingmi? Yo'q. Normalniy urib, pressingga uryapti. Ha, bo'ldi, отказ da уже. Qattiqroq ishlaymiz, e. Ol qo'ling yoqdan. Ey, ol вообще, o'zi biladi qayerga urishni. Ana shunday. Qattiqroq ishlaymiz. Ne, na gir. Ana shunday. Qattiq ishlayveramiz, ha. Ha, Murod ishlaymiz qattiqroq. Chaqon, vaqt kam qoldi, ketamiz hozir. Давай. Ha. Jura pura yo'q, ishlash kerak hozir. Asta ishlaganni men ishlayman hozir. Ha. Ha, молодец. Ha, давай. Ana shunday. To'g'ri tur. Ha. Ebi. Qattiq. Burilma, ey, nima burilyapsan? Turib ol, boshqatdan ishla. E? Qani Murod? Ay, молодец. Жестко tiqamiz. Murod, жестко tiqamiz. Ha, qara Murod. Juda vaqt asta bo'ldi, tushundingmi? Ey, Shavkat, chiqib ketaver agar yutqazayotgan bo'lsang. Ebi. Murod, давай. Ay, молодец. Ha, Murod, давай. Bosamiz, yaxshilab. Ana shunday. Turaver Murod, ishlamas. Qani? Oy, молодец. Xolasang chiqib ket Murod. Chiqib ket xolasang Murod. Qani Murod, yaxshilab uguldan. Bo'ldi Murod, chiqgin. Ey, orqaga qochish yo'q, ey, sakrama orqaga, yeysan lekin. Ana shunday. Orqaga qochma. Yana bitta ishlaydi hozir. O ikki marta qaytaradi, orqaga qochdi. Burilma, ey! Naborot, sen bunday tur, bu tomonga qara. Men davlatga qarab turaman. Bizga qara, bu yoqqa. Ana shunday. Bo'ldi.